Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, assalomu alaykum, butun mo'min musulmonlar. Bugun barchalaringga Qurboni hayit и Arafa oqshomi hammalaringga muborak bo'lsin. Bugun tutgan ro'zalaring Alloh dargohida qabul bo'lsin. Arafa и Qurbon hayit oddiy bayram emas, butun mo'min musulmonlarni eng chiroyli bayramlaridan biri. Bizada Arafa oqshomi quruq bo'lmasligiga qaror qabul qildik. Akalarim, ukalarim, opalarim, singillarim, barchalaringga, Xudo xohlasa, mana tepada turgan akamiz bilan onaxonimizni videolarini ko'rganliklaringga men ishonaman. И ko'rmaganlar bo'layotgan bo'lsa, ko'ringlar mana shu insonni videolariga qiziqib, juda ham qiynalib ketgan. Vodiyda, adashmasam, farg'onalik mana shu tepada turgan onaxon bilan akaxon vaziyatlari o'ta ham og'ir. Arafa bizada quruq bo'lmaydi. Arafa oqshomida har bitta mo'min musulmon qo'lidan kelgancha zakotlar, ehsonlar, qo'lidan kelgancha qiynalgan beva bechoralarga yordam berilayotgan bayramlardan biri. Nasib bo'lsa, men auditoriyam bilan birgalikda, qalbida iymoni to'la, qalbida nuri to'la akalarim, opalarim bilan birgalikda mana shu oilaga o'zim uchun bitta non, o'zim uchun bir qurtum suv sizlardan so'ramaganman. Mana shu tepada turgan oila uchun sizlardan bugun 15 minutgina vaqt ajratishlarini и qo'ldan kelgancha yordam berishlaringni iltimos qilib qolaman, hurmatli xalqim. Sizlarni yaxshi ko'raman. 22:00 da O'zbekiston vaqti bilan ehson battlingizga 15 minut, ko'pi ko'p bo'ladi, qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Oti dunyo kerak emas, muhimi e'tibor, videolarga layk bosib, qalbida iymoni to'la, beli yo'g'on men akalarimni mana shu videoga belgilab qo'yinglar. Birgalikda mana shu oilaga yordam qo'lini cho'zamiz. Arafangiz muborak bo'lsin, ahli musulmonlar. Assalomu alaykum.